<küzik> bir ustoz shogirdiga o'n yil dars berib yetib oldi endi aytibdiki shogird ertaga keling chiroyli kiyinib pataha beraman ilmiz manikidan oshib ketdi ertasiga shogird kiyinib poson bo'lib kelibdi mana bu kitob oim bo'ldiiz o'qiysiz deb zo'r kitobi beribdi yangi bir chopon kiygizibdi uch to'rt tanga pu ham beribdi duo qilbdi martabang baland bo'lsin taning sog' bo'lsin ko'p elga xizmat qilgin chiqib ketayotganda qulog'ini tagiga qarab bir shapaloq qo'yibdi shogird qizaribdi boaridi o'rtigda kitob yangi chopon qo'lda pul hozir duo oldi tarsakki kishinomi garang bo'lib nima bolasiz diyomatdda rahmat deb chiqib ketibdi yigirma yil o'tgandan keyin shu shogird mamlakatni bosh qozisi hammani s bosh sud endi ustoz ham qali qolgan bir muborak qilgani kelganda keling ustoz muborak bo'lsin mansablar amallar endi hozir birovni dorga osdirb oradi birovni doridan olib qoladi birovni zindonga uch yil besh yilga birovni titqazdirib oa o'zidada end ustoz debdi nima uruvdiiz mania ustoz ayti bolam nima to'ndi gapirmayapsan nima kitobni gairma bergan to'tana tilloyimni gapirmading kaltakni gapiryapsan yigirma yil shu esingdan tishtirmadimmi yaxshilik tez chiqib ketarkan bitta tarsagini yigirma yil bir kun so'rayman deb yurganda yuragiga bor endi qozi bo'ldingiz o'ylamay huk chi zulmni esdan chiqarmaydi odam bola chaqasi bilan qarg'ab o'tadi boricha <laughs> hukmni o'ylab qarang ana endi esingizda tursin shu narsa bitta shapalog'imni yigirma yil eslab yuribsiz olim bo'lib endi omini qilgan zu qilib qo'ysangiz umrinizgayu martabangizga zavol bo'ladi qarg'ish qarg'ish olganlar uzoqqa bormaydi mana duo nazar mana shundoq bo'ladi